Assalamu alaikum hurmatli dostlar. Bugungi ko'rsatadigan 300 mana shunday 300 masdan iborat, ya'ni 13 metrga 780 o'lchamdagi 300 masi ko'rib turganlaringda, hozir video davomida albatta kuzatib borsalaring, o'lchamlari bilan har birini tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Mana bu yerda kirganlaringda hol, ya'ni koridor, bu tomonda bitta xona bor, ya'ni bolalar xonasi, bu yerda ham yana bitta xona bor. Bu yerda kattalar xonasi, mana bu yerda oshxona joylashgan, ya'ni bu yoqda esa umumiy hammom. Yoki mana bu yerga bolalar xonasi qo'yib, kattalar xonasi qo'yib, bu yoqqa mehmonxona sifatida foydalansangiz bo'ladi. Ixcham kichkinaroq 300 masi. 300 masi agar yoqqan bo'lsa, bemalol Telegram kanalimiz mana uchastkali 300 masalar desiz, Telegram kanalimiz chiqib kelak o'tib yoki video tagida silkada. Albatta biz bilan bog'lanish uchun biz Telegram kanallarimiz, biz internet tarmoqlarimiz hammasi video tagida silkada qoldiraman. Bemalol o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Hozir esa sizlarga umumiy o'lchamlar bilan ko'rsatishga harakat qilaman. Ko'rib turganlaringiz mana bu fundament ko'rinishi qanday qo'yilgani fundamentda. Bu yerda o'zgargan, mana bu yerda perevertga tashaladi. Ko'rib turganlaringiz yani gipsokardondan hammomni bo'lish uchun. Bu yerde devol bo'lmaydi. Fundament bo'ladi, lekin tayida mana ko'rib turganlaringizda. Endi hammasini o'lchamlarini tushuntirib o'taman sizlarga. Qo'ldan kelgancha. Mana ko'rib turganlaringizda 13 metrga 730 o'lchamdagi uy chizmasi, ya'ni fundamentlar 40 santimetrdan aylanasi, polni fundamentlar va o'rtada fundamentlar 40 santimetrdan mana ko'rsatib o'tilgan 40 santimetr. O'rtada perevertkalar esa 30 santimetrdan tashalgan, ya'ni mana ko'rib turganlaringizda 30 santimetr, 30 santimetr, mana bu yerda 30 santimetr. Kirganimizda mana bu yer koridor bo'ladi. Koridorimiz o'lchami 270 ga 390 o'lchamdagi koridor joylashgan. Ya'ni bismillohir rohmanir rohim deb o'tganimizda, o'ng tomonga o'tganimizda 4 metrga 270 o'lchamda bitta xona joylashgan, ya'ni buni bolalar xonasi ham qilsangiz bo'ladi. Bir to'g'rayga yurganimizda 3.40 ga 2 metr joy qoldirilgan hammomga. Ya'ni hammom bu 2 ga bo'linadi bu devor. Xo'p, video davomida albatta kuzatib borsang, devor ko'tarilganda ko'rinishini ham tushuntirib o'taman o'shanda. Bu yerda bitta xona bor, eshik mana bu yerdan bo'ladi. 3.40 ga 4 metr o'lchamdagi bitta xona joylashgan, ya'ni kattalar yotoqxonasi qilsangiz ham bo'ladi. Yoqdan chiqqanda mana bu yer hammom bo'ladi, ya'ni 2 metrga 180 o'lchamdagi hammom joylashadi. Mana bu yerda esa chiqqanda katta mehmonxona, ya'ni 560 ga 340 o'lchamdagi katta mehmonxona joylashgan. Bu yerda joylashganimiz oshxona. Agar siz joyda ekanim qilsangiz, uyda ichida hammom, oshxona hammasi joylashgan. Agar oshxonani tashqarida qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol bu yoqda ham bitta yosh, ya'ni bolalar xonasi qilsangiz ham bo'ladi. O'lchami 270 ga 370 o'lchamdagi, ya'ni bitta xona bor. Va men sizlarga eshik romlarini joylashuvini ham ko'rsatib o'taman. Mana shunday ko'rinishda eshik romlari joylashuvi. Mana kirganimizda eshik, yon tomonda rom, ya'ni koridorimizga yorug'lik tushib turish uchun. Ko'rganingizda mana bu yerda bo'lingan hammom uchun 2 metrga 180 joy qoldirilgan. Mana bu yerda eshik qo'yilgan. Bu xonaga ham bu yerdan eshik qo'yilgan. Mana eshiklar, romlar joylashuvi 3D variantini ham